Qamoqxonaga yangi mahbus keldi. Oy, senlar bu bilan urushma, tushunyapsanlarmi? Ha, xo'p, janob, kim ekan u mahbus? Jo'xa, bu janob mer, sen tufayli uni qilmishlari nima edi? Короче, aniqlandi. Xullas, urushmay turinglar. Jo'xa, seni hozir chiqazamiz, tayyorlanib tur. Aha, xo'p, rahmat, брат. Mayli unda, tinch o'tirlaring. Jo'xa, sen ozod etilasan, juda ham zo'r. Ha, janob, sizni deb bo'ldi, siz katta yordam berdingiz. Nima, senlar hali bir biriga yordam berdingmi? Ha, biz shunaqa qildik. Ya'ni sizni nohaqligingizni, ya'ni to'g'rirog'i Johani haqligini isbotladik. Obbo, yaramaslar ey. Jo'xa, o'zi hammasiga sen aybdorsan. Nimaga men aybdor ekanman? O'zingiz aybdorsiz. Agar siz o'sha mashinani olib kelmaganingizda hammasi zo'r bo'lardi. Sen prank qilmoqchi bo'lmaganingda bu vaqtda ikkalamiz ham ozodlikda yurgan bo'lardik. Siz jinoyat qilasiz, men javob beramanmi? Bilmayman xullas. Janob mer, siz aybdorsiz, Jo'xa aybdor emas. Rahmat, брат, от души, siz katta yordam berdingiz menga. Ha, hechqisi yo'q. Voy, Jo'xa, chiq bu yoqqa. Assalomu alaykum, janob politsiyachi. Ey, jinnimisan, bir kunda 806 marta salom berasanmi? Xullas, seni janob boshliq kutyapti. Oldiga borgin, xo'pmi? Ha, xo'p, janob merga ikki og'iz gapim bor. Mayli, mayli. Janob mer, siz bu ishingizni bekor qildingiz lekin. Mayli, siz ham qachonlardir chiqarsiz. Nima, men chiqaman yaqinda, ko'rasan. Hozir sizni sud qilishadi adashmasam. Nima? Qanaqa sud? Obbo, meni sud qilishmasa, men qamalishni xohlamayman. Yo'q, qamalasiz. Siz xohlashingizga hech narsa bog'liq emas. Брат, xato qilgansiz, bilaman, lekin sizni ham qamoqdan chiqarishga harakat qilaman. Ha, xo'p bo'ladi. O'zi meni muddatim kam qolgan. Qancha muddat qolgan? Menga jami 3 yil muddat berishgan, atiga 2 oy qoldi. Ha, unda hech qanaqa yordam bermasam ham o'zingiz chiqar ekansiz-ku. Ha, shunaqa. Rahmat senga, yigitcha, sen yaxshi do'st bo'lding. Rahmat sizga ham, siz ham katta yordam berdingiz. Mayli unda, sog' bo'l. Aha, mayli. Jigarlar, bo'pti, sog' bo'lasizlar, sizlarda ha, mayli. Assalomu alaykum, janob. Va alaykum assalom. Qalaysan? Jo'xamisan? Isming kim edi? Ha, Jo'xaman, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, men seni hol ahvol so'radim, tentak. Ha, mayli, yaxshi. O'zing ham tinchmisan? Ha, rahmat, zo'r. Ha, chaqirtirgan ekansiz. Ha, shunaqa. Xullas, ana u janob mermi, boru rais. O'shani sud qilishimiz kerak. Sud zali yo'q bizda, bilasan. Sud zali tayyorlash kerak. Sud zali albatta tayyorlayman. Qayerdan tayyorlay? Qanaqa qilib tayyorlay? Qamoqxonani ustida juda ham tekis katta joy bor. O'sha joydan tayyorlasang juda ham zo'r bo'lardi. Ushbu qamoqxonani ustini aytyapsizmi? Ha, xuddi o'zi. Ana chap tomondagi yashikni ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman. O'sha yashikni ichida короче narsalar bor. O'shalardan foydalanib normalroq birorta sud zali qurib ber. Keyin житель larni ham sudga taklif qilish kerak. Janob mer boshqa kirdikorlarni ham bilishni aytishadi. Ha, mayli unda. Lekin agar janob merni qamab qo'ysanglar, qishloqda kim mer bo'ladi? Xohlasanglar o'zim mer bo'laman. Yaxshi fikr. Mayli unda, men ketdim, ishni boshlayman. Instrumentlaring bormi? Ha, avval qo'limga instrumentlarimni topib kelgandim. Ha, judayam yaxshi. Bo'pti, ish boshla. Aha, mayli, rahmat kattakon. Arzimaydi. Doim haq yo'lda bo'lsang, biz seni ozodlikka chiqarib yuboramiz, братишка. Ha, rahmat kattakon. Bo'pti, bo'pti. Ishni boshla tez-tez. Mayli, xo'p. Xo'p, ana endi ha, obunachilik ko'rdinglarmi? Albatta men jinoyatchi emasligimni ular bilishdi va tan olishdi. Obunachilar, sizlar ham o'zinglarni doimo haq yo'lda yurg'izinglar. Ya'ni doim yomon ish qilmanglar, faqat yaxshi ishlarni qilish kerak. O'shanda bemalol hamma sizlarni yaxshi ekanliginglarni tan oladi. Xo'p, biz mana bu yerdan ana endi sud zali qurishni boshlaymiz. Bizga короче toshlar kerak bo'ladi albatta. Qanday chiqazishni o'ylab o'tirishim shart emas. Mana oddiy mana shunaqa zina usulida chiqazib yuboraman yo'lda. Xo'p, mana, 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 mana va mana такой. Endi mana bu yerda yarimtali blok qilib chiqish kerak, lekin bu oddiy blok bunaqada chiqish qiyin bo'ladi anchagina. Mana bu yerda yarimtali, bu bittali blok ekan-ku, bizga yarimtali blok kerak. Yarimtali blokni qayerdan topaman? Mayli, toparman hozir qayerdandir. Mana shular yarimtali blokda, lekin bular oladigan bo'lsam, tagi ochilib qolmas ekan, juda ham чётко. Tagi ochilib qoladimi deb o'ylagandim. Hattoki mana shulardan shunaqa va shunaqa yana bir nechta kerak bo'lyapti. To'xtanglar, mana buni buzib tashlaymiz, bu yerdan olib tashlaymiz. Buni joyiga mana bunaqa qilamizda, mana bu ikkitani bunaqa qo'yib yuboramiz. Ko'ryapsizlarmi? Kallani ishlatsa og'rimaydi-da u. Ishlatiladigan narsa kalla, ishlatib turish kerak ora-orada, og'rib qolmasligi uchun. Hop, bu tomondagi ikkita mana blokchani olib tashlayman-da, o'rniga bu kattadan qo'yib yuborsam, manimcha bir-biriga mos tushadi. Mana bunaqa такой bo'lib turadi. Ko'ryapsizlarmi? И bu bittani mana bu yerga, ничего, hech narsa qilmaydi. Так, mana bu ikkitani mana bunaqa qo'ysam ham bo'laveradi. Ana endi sud zaliga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda bizga bitta qamoq kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha sudlanuvchini qamab qo'yish uchun qamoqcha kerak bo'ladi bizga. Mana shunaqa tartibda bo'ladi qamoqcha. Так, 3 ta blok bo'lsa, menimcha, no, bitta kam ekan, bitta qo'shamiz yana. Mana bu bloklar Bilmayman yetish yetmasligini, но yetkazishga harakat qilyapman-u, manimcha yetmaydi. Yo borib shaxtadan tashlab kelamanmi deymanda. Obunachilar, lekin qoyilman, boru hamma meni tushundi aybdor emasligimda. Juda ham yaxshi bo'ldi va manimcha bunda sizlarni nimalaring katta, nima edi? Yordaminglar katta. Sababi sizlar kommentariyalarga yozib tashladinglar. Jo'xa aybdor emas, Jo'xaga hech qanaqa ayb yo'q deb o'zinglar yozdinglar. Sizlarga shu uchun kattakon rahmat aytaman. Obunachilar, sizlar bo'lmaganinglarda mani rostdan ham qamab qo'yishlari mumkin edi. Qayerda shaxta bor edi qishlog'imizda. Hozir o'shaning uchun ularni ishonchini oqladim endi. Endi ishonchini oqlaganimga yarasha bu yoqdagi buyuradigan ishlarni ham qilib turishim kerak. Chunki ular mandan rostdan ham aybdor emasligimni 100% bilib olishgandan so'ng bemalol любой narsani qilsam bo'laveradi keyin. Xotirjamgina. Так, hozir bu yerni qilib bo'lganimdan keyin sud bo'ladi. Albatta sudni ko'rishinglar kerak. O'shaning uchun videoni oxirigacha kuzatib turinglar. Hozir sud ishi bo'ladi. Janob merni bilmayman qancha muddatga qamashadi, nima qilishadi. Ishdan bo'shatishlari tayin. Chunki qishloq meri sifatida u juda ham ko'p yomon ishlar qilib qo'ygan. Ya'ni ko'rdinglar nima bo'lganini. Endi yangi janob mer bilmayman, politsiyachini o'zi bo'ladimi, boshqa odam bo'ladimi, lekin agar politsiyachini o'zi bo'lsa, bizda qonunlar jiddiylashadi. Ya'ni har bir qilingan noto'g'ri ish uchun jazo qo'llaniladi. Ya'ni qamaladimi yoki shunga o'xshash boshqa narsalar bo'ladi. O'shaning uchun ham juda ham ehtiyot bo'lib yashashimizga to'g'ri keladi keyinchalik. Shu uchun максимальный janob merni o'zini qaytarib chiqarishsa ham yaxshi bo'lardi-ku, lekin ayb bu uchun javob berish kerakda. Javob bermasdan turib qamoqdan chiqib ketishi noto'g'ri fikr. Javob berish kerak. Xo'p, ana endi bizda решётка bor, решётка qo'yib yuboramiz bu yerga. Eshik bermabdi-yu. Ha, yo eshik berganmi? Eshik beribdi ekan. Ko'rmabman eshikni. Так, tosh qo'yamiz bu yerga. Bunaqa, bunaqa qilib, o'rtasiga eshikni qo'yib yuboramiz. Qani edi eshik? E, eshik bermabdi-ku. Obbo, eshik bermabdi. Qayerdan olaman eshikni man? Ha, mayli, bersa kerak, keyinroq olib kelaman borib bersa agar. Hop, ustini yopish kerak, ustiga chiqib olishim kerak bir amallab. Ustini yopish uchun albatta bitta bu yerga qo'yamiz, bitta bu yerga va bitta shart emas boshqa. Shunday chiqsam ham bo'ladi-ku. Так, ana endi ustini mana shunaqa qilib yopib chiqayin. Janob merni ustini ja unaqa yopib tashlash kerak yo'q, chunki janob merni ustini yopib qo'ysam, keyin qochib keta olmay qolishim mumkin. Qochishini o'zi keragi yo'q, chunki qochmasligi kerak. Qamalgan odam qochmoqchi bo'lganda jazo battar og'irlashadi. Baribir toshlar yetmadi demoqchi edim. Mana yerda tosh borligi esimdan chiqibdi. Lekin buni olish juda ham qiyin. Ham aytgancha menda yer bloklar bor-ku. Yer bloklardan zina yasab chiqib ketsam bo'ladi tepaga. Чётко. Ikkita bu, зато bitta bo'lsa ham bor. Mana bunaqa tursa, manimcha yaxshiroq turadi avvalgiga nisbatan. Bo'ldi. Ana endi sud zalini to'liq qilib bo'lganimdan keyin sud ishi boshlanadi. Короче, sud zaliga jinoyatchini taklif etamiz. Marhamat, jinoyatchi, let's go! Janob, bu yerda to'y bo'layotgani yo'q, sud bo'lyapti. Ha, uzr, kechirasizlar, hayajonlanib ketdim. Kir давай bu yoqqa. Assalomu alaykum hammaga, aziz sud qatnashuvchilari. Bugun sen sudya emas, sen jabr nima sudlanuvchisan, tentak. Ha, uzrasizlar, kechirasizlar. Xullas, men qilgan ishimdan juda ham katta qattiq pushaymonman. Pushaymon ultra max pro maxman, not plusman. Tentak, senga birov telefonda nomini ayt demayapti. Uzringni so'ra Jo'xadan. Jo'xa, meni kechir, iltimos, men bilmagandim, seni nohaq ayblab qo'yibman. Ah, hech narsa qilmaydi, janob mer. Tentak, hech narsa qilmaydi dema, bir нормальный unga yomonlik tilamaysanmi? Ha, yo'q, a, janob sudya, hech narsa kerak emas menga. Shunchaki janob mer qonunan o'zi javob bersa yetadi. Unda sud hukm qiladi. Janob mer uzil kesil bir haftaga qamalsin. Eh, bir haftaga qamaysizmi? Ha, qilgan ishi bir haftalik qamoqda. Ha, mayli, mayli, bir hafta bo'lsa ham yaxshilab ta'zim qilyapti, nima qilyapti? Yaxshilab, короче, jazolasalaring bo'ldi o'sha bir haftada bo'lsa ham. Ha, bo'ldi, o'zimiz yes qilamiz. Jo'xa, sen bu yoqqa kelda. Labbay, janob sudya. Xullas, sen bu qilgan ishlaring uchun seni qishlog'imizda nima edi, ichki ishlar bo'yicha участковый etib tayinlamoqchiman. Nima deysan? Qanaqa участковый? Короче, profilaktika ishlari bilan shug'ullanasan. Ya'ni kimdir bir-biri bilan urushadimi, nimadir bo'ladi, o'sha ishlarga sen javobgar bo'lasan. Yo'q, a, janob, menga unaqa ish kerak emas. Men unaqa ishlar qilolmayman. E, qilaver, Jo'xa, men o'zim yordam beraman. Siz advokatsiz-ku, qanday yordam berasiz? Ha, ishing bo'lmasin, yordam beraman debman-u. Ha, yo'q, shart emas. Братан, kechirasiz. Man shunchaki oddiy qishloqdagi ishlar qilib yursam ham bo'laveradi. Ha, o'zing bilasan. Jo'xa, sen yomon kamtar bola ekansan. Unday bo'lmaydi. Odam ish buyurgandan keyin ish qilish kerak. Ha, siz ish buyurmayapsiz. Bu ish menga og'irlik qiladi, janob. Ha, bo'pti, o'zing bilasan. Mayli, unda bor, ishlaringni ko'r. Hamma житель larga ayt. Endi janob Villager, ya'ni janob mer bir hafta davomida men bo'laman. Bir haftadan keyin yana o'zinglarning janob merlaring qaytadi. Ha, tushunarli. Unda men ketdim, janob. Bo'pti. Sud ishini yakunlaymiz. Sudda qatnashgan hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'linglar. Janob, siz video qilmayapsiz, sudyalik qilyapsiz. Ha, eshitinchi, xotira pastda qarada. Mayli, короче, jittilar, tarqanlaring. Mayli, tarqalamiz. Jo'xa yutib chiqdi shu bilan. Ha, Jo'xa yutdi. Rahmat hammaga. Yo, dahshat bo'ldi sud o'zgan borib. Obunachilar, ko'rdinglarmi? Nohaqlik qilgani uchun janob mer jazosini oldi. Man esa endi borib житель larga aytishim kerak. Mana bu janob sudya, ya'ni janob politsiyachi, ya'ni janob o'sha, короче, janob mer bo'lganini aytishim kerak. И mana mashinani nimadir qilish kerak. To'xtanglar, bor sudyaga aytib kelayin, o'sha mashina, ya'ni jinoyat sodir etilgan mashinani nima qilsak bo'ladi deb so'rash kerak edi. Janob sudya, bitta narsani so'rash esimdan chiqibdi. Ha, sen ham menga o'xshab xotirang past ekan a. Ha, shunaqaroq. Xullas, anavi mashina bor ediyu, BMW X8. Xo'sh. O'shani nima qilamiz? Orqasidagi pullarni janob mer o'ndirib olgan. Ha, o'sha pullar adashmasam ishxonasini ichidagi seyfda turibdi. Qaytarib bagajiga joylaginda, politsiya xonani orqasiga olib kel. Men o'zim olib borib egasiga beraman. Aha, mayli, unda men ketdim. Ha, bo'pti. Mayli, xo'p, rahmat. Ana endi boramanda сразу nima edi, короче, mashinani olaman, olib kelib politsiya xonani orqasiga qo'yaman. Keyin esa mana bu житель larga aytishim kerak. Hoy, житель lar, menga qara hammang, endi bugundan boshlab janob mer yo'q. Ye, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? O'ldimi? Yo'q, qamaldi. Nima uchun qamaladi? Jinoyat qilgani uchun. Ha, tushunarli. Endi kim janob mer bo'ladi? Janob politsiyachi, ya'ni sudyalik qiladigan janob politsiyachi bor, ya'ni politsiya xonani boshlig'i. Ha. O'sha bo'ladi, короче, janob mer. Ha, yaxshi odam, judayam yaxshi odam. Men ham ko'raman. U galim ham ovoz chiqarar ekanmi? Ha, ba'zi ba'zi chiqarib turadi. Yaxshi ko'rgan odamlarni oldida. Ha, mayli, unda men ketdim. Qayoqqa ketyapsan? O, anavi jinoyat sodir etilgan mashina bor, o'shani janob politsiyachini ishxonasini oldiga boraman. Ha, zo'r. Молодец. Bizda ham o'sha yoqqa mindirib bor. Yo'q, u jinoyat sodir etilgan mashina, unga minish mumkin emas. Ha, bo'pti, bor. Nima ham derdik senga? Aha, shunaqa, tushuninglarda mani, iltimos. Xo'p, ana endi, jigarlar, короче, bu mashinani shunaqa haydaymanda o'sha yoqqa olib boraman, короче. Mashinani haydashga unchalik qiynalmasam kerak, sababi ko'p mashinalar haydaganman, bilsanglar agar. Anavi pullarni jo'yla dedi aytgancha janob politsiyachi, 9 стак edi adashmasam. Так, 9 стак bo'lsa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стак ni olamiz bu yerdan. Olib borib mashinani bagajiga joylayman. Ko'proq narsa ketishi ham mumkin bagajiga, bilmadim. Manimcha, katta ehtimol bilan pullar joyiga ekan-u, bu qanaqa telefon? Mayli, buni ham joylab qo'yamiz. Manimcha, janob mer qo'shimcha pul ham o'g'irlagan, bilmayman, xullas. 9 стак solib qo'y dedi-yu janob sudya. O'shaning uchun o'sha aytgan summasini solib qo'yaman. Endi bu mashinani asta-asta haydab o'sha joyga boraman. Men bu tomondan aylanib boraman. Agar o'rtadan haydasam, житель lar uyiga tegib ketadigan bo'lsa, keyin ular shantaj qiladi. Шантажник da ular. O'shaning uchun judayam ehtiyot bo'lib, mana shu tomonlardan haydab olib borsam, manimcha, чётко bo'ladi. O'zi shu tomondan to'g'ri borsam, politsiya xonani orqasiga to'g'ri keladi hammasi. Tepada sud zali hali ham tugatilgani yo'q. Sud bo'lib yotibdi. Qanaqa sud bo'lyapti, bilyapsizlarmi? Janob merdan keyingi boshqa jinoyatchini sudini davom ettirishyapti. Bir marta sud bo'ladigan vaqtda ko'p kishini sudini birdaniga amalga oshirishadi-da. O'shaning uchun hozir sud tugagani yo'q. Men esa mashinani olib kelib qo'ydim. Bo'ldi, endi bu shu yerda turadi. O'zim esa ketdim. Aytgancha uyga xotinimni oldiga borish esimdan chiqibdi. Xotinim juda ham xafa bo'lgandi qamalganimga. Hozir xotinimni borib xursand qilaman. Yo, dahshat bo'ladi endi.